Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, mana boya balon taqayotgan mashinamiz tayyor bo'ldi. Tonirovkalari. Xo'p, saloniga mana bu eki kojadan qilingan o'rtasi teshik-teshiklik chexol taqib berdi, yumshoq. Yi mana bunaqa joylarini ham bir xil qilib qilib berdi. Akoprint mayda shuda detallar qilindi. Salonida G-class rulini qo'ydi. Tablo o'sha oq patsvetga bo'ldi, hamma joyi matfullari alishdi. Matful o'sha yangi chiqqan Pioneer 725 modeldan qo'yildi. Bar qo'yildi, har doimgidek. Besprovodniy zaryadka, elektronniy ruchnoy paranadalar yuradigan. Mabutda abagrev knopkalari, winter, zimniy hamma narsasi ishlayapti. Xo'p, pult qo'yildi. 908 va Captiva monitor qo'yildi. Mana chap tarafda ko'rsatadi. Ko'pchilik yoqadi mana shular. Zavodchi ko'p bo'lib turadi. Mana orqalarini ham ko'rishingiz mumkin. Mana tegi bilan alishadi. Va video registratorli 9100 qo'yildi. Neolay. Xullas, mashina skromni bo'lib chiroyli chiqdi. Barra rangi kojasi qora bo'lgani uchun ham sidenalarni qora kojini qilib berdi. Buna qo'l qo'yadigan joylarini biroz chiroyli bo'ldi. Orqa taraflari mana mashina xudo xolisa 43 km yurgan. Mashina patarki bo'yotgan ekan. Egalari yaxshiligiga haydasinlar, xudo xolisa bizani kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum. Sparkimizga bitta baho berasizlar. Qora toychog'imizni qaranglar. Qo'g'irchoq konfetga bo'lgan. Yongan mashina lekin. O'zimizda ham yo'qib ketadi. G'ildiraklarga bitta e'tibor beringlar. Buni kimskasini ham qilib berganmiz. Polni qilib. Nima ekan? Bir savolim bor. U? Mana ko'pchilik bilmaydi-ku, mashina bilasizmi nima degan? Ha, bilaman. Spark haydovchilari. Shuncha endi olay. Mana sani metroni. Metro bo'ladimi? Ha, metromi, anaqa. Endi metroda yuradiganlar mashina yurmaydi-ku. Xullas, tanga soqib qo'yadigan joy bu. Kimga qiziq bo'lsa mana. Nima uchun ekan bu deb o'ylab yurganlar uchun. Zira endi metroni tangasi bor ekan. Sani tangalaring nima qotdi mana bu? E'tiboringizga rahmat.